Dunyoning eng qimmatbaho uch zotli oti. Uchinchi o'rin Axalteka oti. Bu ot o'zining metallga o'xshash yaltiragan jilosi va kuch bilan uyg'unlashgan nafisligi bilan ajralib turadi. U Turkmanistondan kelib chiqqan va dunyodagi eng qadimiy hamda kamyob zotlardan biri hisoblanadi. Bugun butun dunyoda atiga 8000 ta Axalteka oti mavjud. Uning betakror go'zalligi va kuchi tufayli bitta otning narxi 100 ming dollardan oshishi mumkin. Ikkinchi o'rin arab oti. Faqat qimmat emas, u eng qadimiy zotlardan biri hamdir. Arab oti yoki ko'p hollarda aytilganidek arab tulpori o'zining go'zalligi va aqlbovar qilmas chaqqonligi bilan tanilgan. Ba'zi zotdor arab otlari 100 ming dollardan boshlab million dollargacha baholanadi. Eng mashhur misollardan biri Samaroda nomli arab tulpori bo'lib, u tulporlar orasida afsonaga aylangan va 1,5 million dollarga sotilgan. Birinchi o'rin toza qonli otlar. Tarixdagi eng qimmat ot aynan shu zotga mansub Fusaichi Pegas ismli tulpor bo'lib, u 70 million dollarga sotilgan. Bu zot tezligi va manyovr qilishi bilan mashhur bo'lib, poygalarda eng ko'p yutadigan otlar sirasiga kiradi va xalqaro musobaqalarda doim favorit hisoblanadi. Sizga qaysi zotli ot ko'proq yoqdi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.